Aziz obunachilar mana ochmaga o'zim ochaman. Ravon Nexia 3 avtomashinasidan sizlarga ko'rsatishga boshladik. Aziz obunachilar mana bugun 22 noyabr mana mashinani mashina bozorini sizlarga bir ko'rsatib o'tmoqdaman. Odamlar kam mana mashina bozoriga. Biz esa mashinani ko'rsatishga davom etamiz. Mashinaning ichki holatlari ABS bor, kondisioner bor, motor ishlab turibdi, delkor akkumulyatorlarda. Mashinaning yon tomonma ko'rinishi, o'zini radmay diskalarida, balonlarida. Mashina shumka bo'lmagan, ichki holatlari. Ichki holatda eshiklar knopkada. Chiqol kiygizilmagan, nilonim tashlanmagan. Radnoy audio sistemalarda. Mashinani orqa salon holati. Mana mashinani yon tomondan ko'rinishi. Orqa bagaj holatlarini sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Mashinani balonlari tushmagan. Zapaska damkrat, balon kulich hammasi bor. Radnoy. Radnoy stoplarida yon tomondan ko'rinishlari. Aka mashinani yil nechi? 2020 yil nechta yurgan? 8000 ta yurgan yo'li. Nech pul deyapsiz? 9000 kelishtirib beraman. $9000 kelishtirasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 710. 79 97. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu oppoq Ravon Nexia 3 avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana GSV Haymoq svetdagi Nexia 2 avtomashinasidan sizlarga ko'rsatishga davom etamiz. Yili 2016 yil, kondisioner bor, Atlant akkumulyatorlarida, rul gidravlika 1.6 luks kondisioner, balon holatlari o'zini radnoy balonlarida. Eshiklar knopkada, motor holatlari, ichki salon holatlari, chiqol kiygizilmagan, nilonim tashlanmagan. Mashina o'zini changi bilan turibdi. Orqa bagaj holatlari, zapasga tushmagan, kalpak, hammasi boy bor. Aka, yil 16, nechta yurgan? Bu 1000 km. 1000 km yurgan yo'li. Nech pul deyapsiz? 7.5. 7.5 kelishiladi. Telefon nomeri bitta qaytaring. 475-85-85. Aha, mana shu telefon nomerlarga telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin aziz do'stlar. Aziz obunachilarimiz, sizlarga oppoq Ravon avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Oppoq Ravon motor holatlari juda ajoyib holatda. Economizer bor, ABS bor, kondisioner, akkumulyator holatlari juda ajoyib holatda, mana yaltilab turibdi. O'zini radnoy diska balonlarida. Mashina shumka bo'lmagan, ichki holatlar knopkada. Chiqol kiygizilmagan, nilonim tashlanmagan. Bizini kalpaklari tashlab qo'yilgan, zapaska umuman tushmagan, damkrat, balon kluch bu radnoy germetiklarida turibdi. Mana mashinani polni ko'rinishi. Aka mo'nchan, yil nechi? 2019. 2019 nechta yurgan? 1176 km. 1176 km. Nech pul deyapsiz? 8300 kam bor. 8300 kami bor. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 476. 476. 980.
98 mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu oppoq Ravon avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Mana Nexia 2 avtomashinasi motor holatlari. Motor holatlari juda ajoyib holatda, metan gaz balon. Metan ustanovkaga qo'yilgan, rul gidravlika, metan zapravochni, brovdi, 16 klapanlik signalizatsiyalar o'rnatib qo'yilgan. Balon holatlari o'rtacha. Mashina shunga bo'lmagan ekan. Ichki holatlar eshiklar knopkada. Chiqol kiygizilgan, kiygizilmagan deyil, olim tashlanmagan, bari o'rnatib qo'yilgan. O'zining radio audio sistemalarida orqa salon holatlari. Mashinaning yon tomonidan ko'rinishi. Shaffof metan gaz balonlarda. Zapasga tushgan, orqa zang ko'tarmagan holi. Endi ko'tarib kelyapti zang. Yon tomon ko'rinishi. Buni egas qanlar? Aga buni 24 mi? 14 aka. Nech pul deyapsiz? 6000 so'rayapti. 6000 so'ralyapti. Nechta yurgan? 73 ta. 73 mingda yurgan. Telefon nomeringiz? 99lik 732 17 40. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu o'zbekim rangdagi Nexia 2 avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Jeki 2 Nexia 3 Ravon avtomashinasidan ko'rsatishga boshladik. Motor holatlari juda ajoyib holatda. ABS bor, kondisioner bor, ekonomayzerlar bor. Akkumulyator holatlari juda ajoyib. Mashinani ko'rinishi, o'zini radnoy Euro diskalarida, radnoy o'zini balonlarida. Mashina shumga bo'lmagan. Mashinaning ichki holatlari eshiklar knopkada. Chiqol kiygizilmagan, elolim tashlanmagan. Mashinaning ichki holati radnoy audio sistemalarida. Bizning radnoy stoplarida zapaska tushmagan, damkrat, balon kluch turibdi. Mashinaning mana yon tomonidan ko'rinishi. Aka, buni yili nechi? 2019 yil. Nechta yurgan? 6000 probegi. 6000 probegi. Nechi pul deyapsiz? 8200 kelishtiriladi. Telefon nomeringiz? 88. 88likmi? 88lik. 855. 0111. 0111. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu Jeki 2 rangdagi Ravon avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilarimiz, mana sizlarga oppoq Ravon avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Motor holatlari ajoyib holatda. ABS bor, kondisioner, ekonomayzer hammasi joyida. Akkumulyator holatlari ajoyib. O'zini radnoy balonlarida. Ha, balonlar almashtirilgan ekan aka. Yaxshi balonlar qo'yilgan, 15 diska balonda. Mashina shumka bo'lmagan. Alo. Ichki holatlar. Alo. Chiqol kiygizilgan, nilonim tashlangan, ichaklar o'rnatib qo'yilgan. Audio sistemalari, orqa salon holatlari. Mana bu olgan odamga mana bu shokolad qo'shib berilar ekan. Olgan odamga ichidagi shokolad qo'shib beriladimi aka? Shirin bo'lsin deb, ha? Orqa bagaj holatlaridan ko'rib o'tamiz. Zapaska bir marta tushgan ekan.
Mana mashinamizni yon tomondan polni ko'rinishi. Aka, mashinaning yili nechchi? 2018-yil. Nechta yurgan? 64000 yurgan. Nech pul deyapsiz? 7300. 7300. Kelishiladi. Telefon nomeringiz? 90299 1810. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib aziz do'stlar, mana shu oppoq Ravon avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Mana polni ko'rinishi.